Man hozir mana klip съёмка siga keldim. Bilasizlar, man uncha muncha kliplarga tushmayman ham, kliplarda ko'rmaysizlar ham. Bitta odam bor, klipiga yo'q deya olmayman, chunki u ham menga yo'q deya olmaydi. Mana ko'rasizlar, mana. Kim deb o'ylaysizlar bu? Aka, sizga bye bye, пока пока. Ko'zim o'tmayapti kimligiga, to'g'risi. Ay, Qobil, kattakon rahmat deganingiz uchun. Munisa yengi qo'shig'i "Hey oka" deganiga man okani rolini o'ynashim kerak ekan. "Ey opa, ey singlim" deb bunga yetishsam kerak manimcha. Emas, opa bo'ldim man. E, Уже всё. Opa, endi man sizni отметка qilmayman, chunki odamlaringizni ko'paytirib olasiz. Да, Man через bahona- siz orqali вообще ko'payib ketadi. Ko'rdim, o'zi arzimagan odam bor 7 ekan. million 600. 10 million qilib olmoqchisiz, to'g'rimi? Hozir отметка qilgan. Sizdan keyin. Mayli, отметка qilib qo'yaman, o'tinglar shu qizga ham. 10 million bo'lsin. O'zi menda 900 ming. Munisa yengi somsam. Yangi klipini ko'ramiz. Boom, boom, bop, bam. Bing, bop, boom, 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 bop, bam. Bing, bop, boom, boom.